Bir vaqtlar Ibn Sinoning oldiga 3 oylik chaqaloqni olib kelib, biz farzandimiz tarbiyasini qanday boshlasak degan savol berishibdi. Yosh ota-ona. Shunda Ibn Sino ularga qarab, "Bolangizni tug'ilganiga qancha bo'ldi?" deya savol beribdi. Ular 3 oy deya javob beribdi. Abu Ali Ibn Sinoning javobi shunday bo'lgan ekan. Diqqat bilan eshiting. Siz 3 oyga kech qoldingiz. Dar haqiqat, farzand tarbiyasi u tug'ilgan chog'ida yo'q boshlanar ekan. Bunga tarix guvoh. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi video roligida siz so'ragan mavzulardan biri farzand tarbiyasi haqidagi ma'lumotlarini sizga taqdim etadi. Hech qachon go'dak yonida baland ovozda gapirmang. Endi fakt. Qulog'i garang bo'lgan Bitcoin ham aslida tug'ma emas, ota-onasining baqir chaqirlaridan garang bo'lib qolgan. Uning otasi u uchun muntazam ravishda qayg'urgan, ammo onasi hayotga boshqacha ko'z bilan boqqan. Har kungi baqir chaqirlar yosh Bitcoinning garang bo'lib ulg'ayishida ishoning asosiy omil bo'lib xizmat qilgan. Bundan tashqari yosh, ya'ni 3 oylik chaqaloqni yonida ovozni ko'tarib gapirish yoki gaplashish uning ruhiyatiga o'ta o'tkir ta'sir etarkan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 2 yoqlama farzandlar dunyodagi hayot insonlarning 39%ini tashkil etarkan. Bu degani ular mudom ham jamiyat, ham oila manfaatlari uchun yasharkan. Bu esa o'z navbatida shu farzand yashayotgan mamlakat iqtisodiyotiga o'z ta'sirini o'tkazarkan. 2 yoqlama degan so'zga alohida tafsir beramiz. Uyda xotini va uni dunyoga keltirgan onasi, yana aytaversak, yigit faoliyat olib boradigan muassasa rahbarining unga ta'siri bo'lsa, keyingi o'rinda yigitning topgan qo'shtirnoq ichidagi halol yorining gap so'zi uning ruhiyatiga o'ta ta'sir etadi. Vaqti kelib ishoning, bu o'z natijasini beradi. Tug'ilgan chaqaloqni hech qachon yolg'iz qoldirmang. Bu so'zlar o'rta osiyolik, yana aniq aytsak, hozirgi O'zbekiston Respublikasi Xorazm viloyati Yangiariq tumanida istiqomat qilgan olim Azzamaxshariyga tegishli. Azzamaxshariy farzand tarbiyasi bobida shunday o'g'itlar bergan. Chaqaloq yonidagi barcha ovozni ilg'ay oladi. U beqiyos eshitish qobiliyatiga ega. Yaxshi narsalarni eshitgan chaqaloq kelgusida buyuk inson bo'lib yetishadi. Aksincha, jimjitlikda o'sgan bola esa bir falokatni boshlashga ishtiyoqman bo'ladi. Bolaga muntazam ravishda yaxshi kuy, qo'shiq va suhbatlarni eshittiring. Bu eng yaxshi yo'ldir. Biz yashayotgan zamonda ota-onani qadriga yetishni o'zi uchun or deb biladiganlar uchun ushbu ma'lumot fakt bo'lsa kerak. Islom dinining yirik hadisnamis allomalaridan biri bo'lgan Ahmad Yassaviy 6 yoshligi paytida bozorga boradi. Shunda bir ulug' pir komilni ko'rib, ulug' pirga qarab shunday deydi: "Menga atalgan xurmo qani?" Xurmo pirning og'zida 300 yil turgan bo'ladi. Pir xurmoni berib, "Menga rahmat qani?" deganda Ahmad Yassaviy shunday javob beradi: "Siz xurmoning mag'zini olib, menga faqat tuxumini berdingiz. Shunday ekan, rahmat sizga emas, sizning ota-onangizga bo'lsin." Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra eslatib o'tamiz. O'sha paytda Ahmad Yassaviy 6 yoshda bo'lgan ekan. Ota-ona nafaqat islomda, balki butun dunyo dinlari tarixida ulkan hurmat ila tilga olingan. Endi fakt. Gerodotning tarix asarida yozilishicha, bola tarbiyasi uchun faqat fe'l atvorda 2 narsa bo'lmog'i darkor. Bu ham bo'lsa qattiqqo'llik va mehribonlik. Faqat ushbu tuyg'ularni o'z vaqtida ishlata bilgan insongina haqiqiy ota-ona bo'ladi, deya yozadi Gerodot. Uning so'zlari isboti o'laroq Aleksandr Makedonskiyning o'z otasiga o'sha paytda xalq o'yinlari hisoblanmish otni jilovlashda bir emas, bir necha bor qo'l ko'targanini aytish mumkin. Endi asosiy muammo: Makedonskiy nimaga erishdi? Ota rozi, Xudo rozi. Sizdan faqat like. Mavzuni hali uzoq davom ettiramiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yaxshi va siz kutgan ma'lumotlar oldinda.